bismillah vassalotu vassallam al va bad o'zi ehson qilishlik din yo'lidagi inson fidokor bo'lishligi masalan yaxshi ko'rgan narsasini birovga berishligi bular hammasi insonni oxiratga bo'lgan iymonidan kelib chiqadigan narsa agar inson oxiratda menga shu qilgan narsamga evaz bor deb ishonsa odam charchamaydi o'sha yoqqa o'tkazib qo'yaveradi ishonmagan odam bermaydi o'sha uchun ham oxiratga ishonmagan odam nafaqa qilolmaydi oxiratga ishonmagan odam nafaqa qilolmaydi alloh subhanava taolo sahobalarni nafaqa qilishliklarini maqtagan agar o'zlarida qancha ehtiyoj bo'lib tursa ham o'zlarinibo boshqalarni o'zlaridan afzal ko'radi degan hatto shu o'ringacha chiqqanki o'zi esdan chiqib ketaditgan darajagacha borgan oysha onamizga bir kun sakson ming sakson ming dinor kelgan sakson mingni tarqatganlar dirham dinor deyman mi? sakson ming dirham kelganda tarqatganlar tarqatganlar ikki der iftor uchun olib qo'ymagan ekan shunda xizmatchisi aytgan ekanki o'zimizga ikki der qoldirmadingiz qoldirmadigiz e, hammaga tarqatib yubordingiz o'zimizga qolmadi iftor qilardik bo'lganda bir kulcha non olib yerdik deganda o'zimizni eslatmabsanku deganlar ya'ni shunchalik darajadaki o'zini molida o'zini haqqi bor deb o'ylamay qolgan shu darajagacha chiqqan nimadan bu narsa bu albatta oxiratga bo'lgan iymondan bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytilarki sizlar agar xurmoni bir yarimtasi bilan bo'lsa ham do'zaxdan saqlaninglar degan bu dunyo amal dunyosi bu dunyo o'tadi bilingki sizni qo'lingizdagi mol bir kun ketadi qo'lingizdan bu badan bir kun qariydi yo'q bo'ladi bugun bo'lgan yurib turgan odam ertaga o'lganligini eshityapmiz atrofda birodarlarimizni ko'mib kelyapmiz olib borib qabristonlarga boring ko'ring ibratlaning qani so'rangchi o'sha qabrdagi odamlarga qani mollar qani ahl qani bola chaqa qani ali roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi qabristonga borib aytgan ekanlar qabr ahliga salom berib turib aytgan ekanlarki ey qabr ahli bizdagi xabarlarni eshitsalaring mollaring meros bo'lib tarqatilindi xotinlaring boshqalarga tegib ketdi uylaring bo'lsa boshqa odamlarda tarafidan hozir yashalinyapti bu bizdagi yangiliklar sizlarda nima gap degan ekanlar yani qabristonda yotgan odamga dunyoni xabarini qarasa uni bir umr yiqqan tergan moli birovlar foydalanadi bir o'sha xotini bo'lsa boshqaga turmushga chiqib ketadi uylarida bo'lsa boshqa odamlar yashaydi bu odam qabrga olib borgan narsasi illa qoddam faqatgina o'sha taqdim qilgan oldindan bergan olloh uchun bergan narsasi bo'ladi bir vaqti keladiki inson shu bir az, ozgina narsa bo'lsa ham qaniydi sadaqa qilsam ekan deb havas qilib qolayotgan payt keladi qiyomat kunida ta alloh taolo odamga aytar ekanki ey odam bolasi agarda senga dunyo to'lachalik narsa bo'lsa dunyo to'lachalik narsa bo'lsa sen mana u do'zaxga kirmaslik uchun shuni berishlikka rozimisan desa men roziman ey robbim der ekan alloh taolo aytar ekanki men sendan bundan kamini so'radim bundan kamini so'radim sen faqatgina mendan şir, menga shirk keltirishdan boshqa narsaga unamading degan ya'ni inson hayotini shundoq zoyi qilib yuboradi o'sha uchun ham oxiratni eslaylik oxiratda shu bugunda qilgan narsamiz oxiratda hammamiz uchun asqotadi bu dunyo o'tkinchi dunyo qo'limizdagi molu dunyolar bu imkoniyatlar hammasi bir kun olib qo'yiladi dunyo seni tarqimasdan oldin sen dunyoni tarqi hisob kitob qilinishligidan qilinishligingdan oldin sen o'zingni o'zing hisob kitob qilgin deyiladi الله سبحانه وتعالى حماة مزج أوز التوفيق بيرسن الله تعالى جنح لنا مزج قسن أوز يولد صاحب قدم قسن الله تعالى بالمجن لرمز مزج سن عمل خلصتك الله تعالى توفيق بيرسن هذا ما أعلم ربنا تعالى أعلم وأعلم سبحانك الله وبحملك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك صلّي اللهم وبارك على عبدك ونبّيتك محمد عليه الصلاة والسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته